Eşik taqillaydi. Ko'nglingizga huzur. Bir ovoz sizni kutmoq ichimdan. Bu qizingiz yoki o'g'lingiz. Keldi deysiz bu ovoz. Yana qayerdan? Ko'zingiz ochasiz. Begona shahar. Begona insonlar, begona mehrlar. O'z yurtingizda emassiz, musofir yurtda. Gohida yig'lay berib tugab qoldi ko'z yoshlar. Qana shiringina qizingiz yoningizda bo'lsa, onajon deya bag'ringizga o'zini otsa, o'g'lingiz dadajon deb quchoqlab olsa, afsus, uyg'onasiz begona shahar. Qachon tular ekan ro'zg'or degan g'or. Bolangiz hech kimdan kam bo'lish istaysiz. Ammo Ammo sog'inar mehringizni. Bolam, ko'rgim kelib, deya aytasiz. Musofirlik noni og'ir, bilarsiz. Musofir yurtda borgan biladi, qay ahvol, qay sukunat yurakni cho'g'lar. Musofirlikda yurgan, ey azizlarim, qaniydi vaqt ortga qaytsa-yu, oilangiz bag'ridan hech ham ketmasdan. Bir umr baxtli, taxtli yashasiz-u, hatto yulingizga intizor kutgan onangiz ham.